har yuz yilda bir mujaddidlar chiqqan buni kulminatsiya deyishimiz mumkin 1917 ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yil fevral inqilobidan keyin mustamlakasini uzoqroq muddat o'sha e, taraqqiyotdan uzoqda saqlashga harakat qiladi hali bular bir kuch bo'lib shakllanmasdanoq maxsus bo'lim har qaysining iziga qo'yilgan haq yo'lida agar e, jon ketadigan bo'lsa ix deydigan yigit emasman tasodif bilan men bir e, hujjatga ko'zim tushgandi germaniyada o'qiyapti bitta olmoncha so'zdan foydalanmaydi bitta latincha so'zdan foydalanmaydi bitta ruscha so'zdan foydalanmaydi sof turkiy sof o'zbek so'zida maqolalar chiqaradi bugungi yuz yilimiz o'zining jadidlarini kutayapti yotoqxonada yashabdi talabalardan uzoqlashib ketmaslik uchun endi jadidlar kimlar e, bu e, ko'pdan beri berilayotgan savol e, sababi e, bunga juda ko'p ta'riflarni ham aytish mumkin masalan o'sha ustoz olimlar begali qosimovlar aytdi ya'ni bular yangilik jamiyatni yangi bir pog'onaga olib chiqadigan o'sha yevropa <coughs> ilm fanini e, jahon taraqqiyotiga turkistonni bir qo'shishga e, harakat qiladigan bir kuch sifatida ta'riflandi E, men e, yana bir boshqa ta'rifni hozir qo'llamoqchiman e, bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi e, yilda abdulhamid cho'lponning tog'asi yirik ulamo e, zahiriddin alamning inqilob jurnalida e, tajdid va islom degan maqolasi keltirilgan unda tajdid masalasini e, gapirib turib ya'ni tajdid so'zini ya'ni o'sha jadid so'zini e, arabiy nimasida tajdid so'zini o'zgarish va inqilob deydi ya'ni maqolada shunday aytadiki biz tabiatni kuzatadigan bo'lsak har bir jarayonda tajdid bor deydi tajdid bu tabiat qonunidir deydi ya'ni inqilob ma'lum bir avlodlar o'tgan avlodlarni ma'lum bir voqeliklar falsafadagi inkorni inkor qonuniga o'xshagan dunyo taraqqiyotda ekan albatta bir avlod ikkinchi keyingi avlod tomonidan rad etiladi o'zining qadriyatlarini ilgari suradi mana shu jarayonda u islom bilan muqoyosa qiladi va biz agar islom olamining o'sha e, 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 o'n to'rt asrlik tarixini kuzatadigan bo'lsak har yuz yilda bir mujaddidlar chiqqan va o'n birinchi asrdagi imom robboniy bilan endi islom bilan solishtiryapti lekin jadid bu yangi atama emasligini ya'ni o'n to'qqizinchi asrda paydo bo'lib qolmaganligini azaldan mavjud ekanligini hatto bir hadis bilan aytadiki har yuz yilda olloh o'zining dinini bir yangilab turish uchun bir e, ulamolarni o'zining erlarini jo'natadiki bular jamiyatni ular, ular deydi dinni yangilamaydi deydi lekin o'sha jamiyatdagi şey, taraqqiyotning yangi ne'matlariga moslashadi deydi albatta oldingi boshqaruvdan yoki oldingi qoidalardan manfaatdor bo'lgan kuchlar tish tirnog'i bilan qarshi bo'ladilar deydi mana shu jarayonda yangilikning yutib chiqishi bu tajdiddir haqiqatdan ham bu ta'rif qanchalik din bilan bog'lanmasin aslida umuminsoniy bir jamiyat qonuni sifatida ko'rishimiz kerak jadidlar shunday bir islohot bir e, tarafdori bo'lgan yangi kuchlarning o'n to'qqizinchi asrdagi ko'rinishi edi jadidlar nima uchun maydonga chiqdi e, bilasizmi bu qancha vaqt hukm surdi desak bo'ladi garchi e, qrim o'lkasida ismoil g'asbiralibey bir ming sakkiz yuz sakson to'rtinchi yilda o'zini maktabini tarjimon gazetasini chiqargan bilan turkistonga bu bir e, ming sakkiz yuz yildagi tashrifi bu turtki bo'ldi turkistondagi o'sha taraqqiyparvar insonlarga bir turtki berdi va biz ko'ramizki bir ming sakkiz yuz to'qson to'qqizinchi to'qson sakkizinchi yillardagi ilk jadid maktablari o'sha turkistonlik ziyolilar tomonidan aksar buni -19, bir ming to'qqizzinchi bir ming to'qqiz yuz birinchi yildagi munavvar qorining avloniyning o'sha maktab ochish uchun ruxsat so'rab bergan arizalaridan bir ming to'qqiz yuz uchinchi yilda o'sha hajdan qaytgan behbudiyning samarqandda jadid maktablari ochilishi bilan buning dastlabki nuqtasi deb oladigan bo'lsak buni yakuni bir ming to'qqiz yuz yigirma to'qqizinchi yildagi yalpi sho'ron matbuotining hujumi va yigirma to'qqizinchi yildagi e, munavvar qori boshchiligida milliy ittiqodning sakson to'rt nafar o'sha taraqqiyparvarni qamoqqa olinishi bilan e, yakunlanganligini ko'ramiz ya'ni biz o'sha jadidlar harakati deb aytadigan e, davrimiz boshidan oxirigacha chorak asrni bor yo'g'i yigirma besh yilni tashkil etadi tug'ilganidan bo'g'ilganigacha bo'lgan davr shuni inobatga olish kerak bu nihoyatda qisqa davr lekin erishgan samaralai nihoyatda e, katta shuning e, uchun e, endi buni e, asosiy yuqori nuqtalarini aytishimiz mumkin yuqori nuqtalari 1905 ming to'qqiz yuz beshinchi yettinchi yildagi birinchi rus inqilobi davrida ozgina erkinlikdan foydalanib o'sha munavvar qori o'zi eslaydi bir gazetamizni yopsa ikkinchisini ochdik ikkinchisini yopsa uchinchisini ochdik bir maktabimizni yopsa ikkinchisini ikkinchisini yopsa uchinchisini ochdik biz asla to'xtamadik qancha hayotimizga ta'qib taqiq bo'lishiga qaramay bir shaharda faoliyatimizni yopsa ikkinchi shaharda ochdik deydi va o'sha birinchi davrida o'zbek milliy matbuoti paydo bo'ldi o'zbek o'nlab jadid maktablari paydo bo'ldi o'nlab jadid muallimlari tanildi darsliklar yaratildi va uni oxirrog'ida o'sha sadoyi turkiston sadoyi farg'onaga o'xshagan yirik bir gazetalar paydo bo'ldi taniqli samarqandga o'xshagan oynaga o'xshagan jurnallar paydo bo'ldi ya'ni jadid matbuoti teatr paydo bo'ldi milliy teatri turon truppasi uning asarlari padarkushga o'xshab butun turonni egallab olgan bir asarlar yaratishga kirdi dramaturgiya kirib keldi va endi en, en, ikkinchi bosqichini buni kulminatsiya deyishimiz mumkin bir -nice ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yil fevral inqilobidan keyin endi o'nlab gazetalar jurnallar endi o'sha o'sha nimaga o'xshagan sho'roiy islomga o'xshagan yoki bo'lmasa parvarga o'xshagan andijondagi ravnaqil islomga o'xshagan yuzlab ma'rifiy jamiyatlar ma'rifiy jamiyatlar endi ulg'ayib o'sha turkiston federalistlar firqasiga o'xshagan siyosiy partiya darajasiga erishdi mana shu o'n sakkiz o'n yettinchi yilning yoziga kelib ittifoqi muslimin turkiston federalistl partiyasi ya'ni siyosiy partiya darajasiga o'sib ulg'aydi qisqa davr ichida də. va ularning yakuniy jarayonini biz istiqlolni e'lon qilgan o'sha turkiston muxtoriyatida ko'ramiz ya'ni davlatchiligini e'lon qildilar va o'sha keyin pasayish boshlanadi turkiston muxtoriyatining qonga botirilishi istiqlolchilik harakati istiqlolchilik bizni tariximizda bosmachilik deydi to'g'ri yuzlab masalan o'sha diniy ulamolar unga harakatga rahmatnomolik qilgan bo'lsa bir nechta jadid taraqqiyparvarlari ham kirdi ular jonlarini tikib o'sha mana toshkentning eng taniqli muallimlaridan usmonxo'ja to'xtaxo'jayev yoki bo'lmasa tangroqul maqsudiy eng taniqli muallimlari to'g'ri o'sha paytda borib rahmonqulning yigitlariga dars berish uchun toqqa chiqib ketdi ya'ni ular o'sha qo'lga qurol olgan yigitlarga bir ma'naviy dars berish ma'naviy dalda bo'lish uchun bu o'zlariga xavfli bo'yniga olib chiqib ketgan yuzlab jadid muallimlari o'z shogirdlari bilan qo'liga qurol olib chiqib ketdi biz hali bu tarixni ozgina ochaolganimiz yo'q albatta bu o'zini demak ochiladi bu o'zini nimasini ko'radi topadi jadid ayollar masalasi jadid ayollar masalasi albatta kam o'rganilgan maxsus tadqiqotlar hali olib borilganicha yo'q lekin ular juda ko'p edi mana e, misol o'tgan e, kunlarni o'qiysiz e, kumush qanday zakovatli ya'ni o'sha zamonning idealidagi qiz qanday bilimli o'ziga e, yarasha şey, qiziqqan yoki ra'noni oling ya'ni e, biz o'sha davrning qizini ko'ramiz yo'q narsani qodiriy ololmaydiku ideal qil olmaydiku shundan biz bilamizki endi misollarga o'tadigan bo'lsak o'sha e, qo'qonlik mashhur muallim e, muhammadjon xoliqiyning singlisi soliha opa soliha opa qizlarga dars berar edi va o'sha jadid usulidagi darsdan tashqari ular hunar o'rgansin deb o'nlab tikuv dastgohlarida ularga hunar o'rgatardi orqasida esa o'zini qo'li bilan katta turkistonning kashta qilib ishlangan hali kelajakdagi turkistonning kartasini chizgandi yaltiroqlar bilan shaharlarni tasvirlagandi ya'ni o'quvchilariga o'sha istiqlolli turkistonni orzusini qalbiga joylardi xuddi shunday munavvarqorning ishongan shogirdi salimxon <imitation> tillaxonovning singlisi hosiyat tillaxonova o'nlab sherlari mavjud yoki bo'lmasa fitratning singlisi mahbuba rahimova o'nlab yuzlab balki she'rlari mavjuddir bularni qidirib topishimiz kerak ko'pchiligi bor matbuotda biz 20 yillar matbuotiga qarasak juda ko'plab ismlarni ko'ramiz ular lekin kamtar bo'lgan bizani ayollarimiz lekin e, ular yo'q bo'lmagan ular juda ko'p bo'lishgan mana misol yigirma ikkinchi yilning o'n uchinchi sentyabrdagi o'sha turkiston e, gazetasining ilk sonida xayrnison majidxonovaning germaniyaga ketishdan oldin yozgan turkistonning kelgusi degan maqolasi o'n yetti yosh qiz shunaqa turkiston kelagusi haqida birinchidan jon kuydiradi muammolarni ochib ochiq ko'rsatib beradi ishonmaysizki o'sha muammolar haligacha o'z yechimini topmagan va o'zining yo'nalishlarini qanday qilib yechish mumkin bo'lganlarini taklif qiladi ya'ni bu bunaqa qizlar juda judayam ko'p bo'lgan u osmondan tushmaydi bu bitta bo'lib qolmaydi endi boshqa misollarga ham o'tishimiz mumkin shuning uchun aytish e, e, mumkin judayam ko'p bo'lgan ayollarimiz jadidlar e, natijalari qanday bo'ldi bilasizmi e, biz ko'rganimiz masalan romantchilik o'tgan e, kunlar yorqin namunasi bu jahon romanchiligida alohida beshinchi maktab deb ham tan olganlari e, e, bor yoki bo'lmasa cho'lpon ya'ni kechagi jadid she'riyatining o'zi bu navoiy to'g'ri bizda katta adabiyot bor edi o'sha klassik mumtoz adabiyotimiz butunlay mumtoz adabiyotdan yangi bo'lgan o'sha dunyo barmoqqa asoslangan butun bir yangi bir adabiyot yangi bir she'riyatni dunyoga keltirdi endi qarang hozirgacha musiqa bilan biz musiqa tarixiga qaraydigan bo'lsak ikkita asarga to'xtalamiz bu fitrat tomonidan shoshmaqom va yana bir zabardast jadid e, taraqqiyparvari bekjon rahmonning xorazm musiqa tarixchasi ya'ni o'sha ular maqomgacha yoki bo'lmasa e, g'ulom zafariyning o'sha o'zbek milliy sozlari yoki bo'lmasa ular o'zbek teatrining poydevorini qurib ketdi bu qanday bo'lishi kerak taqrizlarda biz bilamiz o'zbek kino san'atiga asos soldi o'zbek e, demak e, kinosining e, demak dastlabki vakillarini ular e, dastlabki namunalarini ular yaratdi bilasizmi e, endi bu san'at nuqtai nazaridan olamiz yoki bo'lmasa ilm fan o'sha Iı, yirik germaniyada energetikadan oliy ta'lim olib kelgan sulton matqullar kimyogar olim professor darajasiga ko'tarilgan sattor jabborlar meditsina vakillari ularning soni nihoyatda ko'p umuman har jihatdan o'zbek siyosatini ham o'zbek ilm fanini ham o'zbek iqtisodiyotini ham moliyasini ham demak yo'nalishida ham birorta soha yo'qki ular bir ıı, katta bir yo'nalishni ochib berib ketmagan bo'lsa va bu e, bu yo'nalishlarda yana bitta narsani aytish kerak tarixiy ekspeditsiyalar o'tkazdi ya'ni o'sha bizani dostonlarimiz g'olzi olim yunusning merosiga qarasangiz grammatikani o'zbek tilshunosligiga asos soldi bu otajon hoshim bu qayum ramazon fitratning o'zi bir buyuk tilshunos adabiyotshunos o'zbek adabiyotshunosligiga o'sha e, folklor merosida alohida yoki bo'lmasa bu sonini birdaniga sana bir vaqtimiz e, yetmaydida yoki bo'lmasa o'sha asarlar masalan bizda asrlar davomida saqlanib qolgan me'moriy yodgorliklar mana muso saidjonovning samarqand yodgorliki go'ri amirlarlarda professor darajasiga erishdi qisqa muddatda bo'lat soliyevlar fitratning o'zi professor bo'ldi bularning soni juda katta demak ularning o'sha erishgan yutuqlarini e, biz yoki bo'lmasa imlo lug'atdagi holi biza masalan juda ko'pchilik narsadan ularga nima qilishga e, murojaat qilishga biz majbur bo'lyapmiz vaholanki chorak asr jadidchilik harakati tug'ilgan kunidan qarshilikka uchragan tabiiyki mustamlakachi e, mamlakat o'zining <coughs> demak e, mustamlakasini uzoqroq muddat o'sha taraqqiyotdan uzoqda saqlashga harakat qiladi ya'ni bir ming to'qqiz yuz o'ninchi yildayoq hali bular bir kuch bo'lib shakllanmasdanoq maxsus bo'lim har qaysining iziga qo'yilgan ya'ni ular o'sha taqiblardan qo'rqqan odamlar emas va ularga tinimsiz aytib turilgan faoliyati har bir qadami uchun javob bergan shunday bo'lishiga qaramay ular o'zlarini demak o'sha oxiriga qanday e, bo'lishi tugashidan qat'iy nazar jonlarini tikib harakat qilganini biz ko'ramiz hujjatlar shundan dalolat beradi mana bilamiz yigirma oltinchi yildayoq agar e, qodiriyni o'sha qamoqqa olgan paytda aytgan gapi bor haq yo'lida agar e, jon ketadigan bo'lsa ix deydigan yigit emasman lekin bu yerda b mana bu narsani ko'rishimiz mumkin bu ta'qiblar chor imperiyasi davrida boshlangan edi maktablar tinimsiz yopib borilgan ochilgan nimasi endi doimiy ta oxirida yigirma to'qqizinchi yilni aytdik milliy ittiqod bilan o'sha munavvar qorilarga bularga yigirma oltinchi yildayoq umuman ta'lim bilan shug'ullanish siyosatga aralashish taqiqlab qo'yildi hattoki ularga masalan munavvar qoriday bir daho insonga nima shunaqa majbur qiladiki qo'lqop tikib tirikchilik qilish ya'ni eng kam oylik bilan ham oila tebratishga hamma mulkini tortib olib qo'ygan xullas jamiyatda obro'sizlantirib jamiyatda tahqirlash darajasiga borib yetadi samarqandga borganda hattoki qarovullik qilishga majbur bo'ladi o'sha botuvlar borib janjal qilganda masalan shunday bir dahomiz hammamizni ustozimizga bir qorovul darajasidagi e'tiborsizlik bu bizga nisbatan tahqir deb janjal qilganda keyin uni o'zini ham qamab yubordi ko'rinib turibdiki oxir qolgan qutgani o'ttiz yettinchi yilda demak qirib tashlandi bari mahv etildi oqlanish masalasida albatta ijod ahlini aksar <laughs> qismi oqlangan ellik yettinchi yildan o'sha sho'rolar <laughs> mamlakatiga iliqlik shabadasi erisha boshlagan paytdan boshlab birinchi bo'lib dunyo <laughs> tanigan masalan o'sha fitratning asarlari turkiyada butun dunyoga tarqab ketgan cho'lponni butun germaniyada o'sha turkiyada bo'lgan bizdan xorijga chiqib ketgan insonlar har doim sho'rolar mamlakatini oldiga savol qo'ygan qani ular nima bo'lyapti ular va bular endi majbur edi javob berishga butun dunyo hamjamiyatini oldida aksar qismi oqlangan lekin oqlanmaganlari haqia bo'lishi mumkinmi albatta bo'lishi mumkin masalan tasodif bilan men bir hujjatga uh, ko'zim tushgandi germaniyada tahsil olgan va e, uh, o'sha o'ttiz uh, sakkizinchi yilda qatag'on qilinganlarni deyarli hammasini bilamiz oqlanganlarini bir qiyomiddin kiromiddin degan yigit bor bu respublika toshkentda ishlagan respublika darajasidagi o'sha poligrafiya sohasida lekin u hali oqlanmagan ekan ya'ni bunga o'xshagan odamlar albatta ko'p bo'lishi mumkin hali bu yo'l yo'lakay bitta ham qolmaguncha oqlanishi va ularning ijodiy merosi haqli ravishda xalqimiz bilishi o'rganilishi kerak albatta birinchi masala savolingizni birinchi qismiga javob bersak til masalasi til masalasi jadidlarning eng birinchi va eng qattiq turib kurashgan masalasi edi buni bir ming to'qqiz o'n to'qqiz y yigirmanchi yillarda o'sha toshkentda faoliyat olib borgan fitratning chig'atoy gurungidan bilamiz chig'atoy gurungida har bir yoshni olib o'sha turkiy so'zlarni hattoki o'sha yevropa so'zlari o'sha payt kirib kela boshlagan edi so'zlarni hammasining turkiy muqobilini tashkil etish topish kerak bo'lsa va terminlar lug'atini yaratish tilimizni sofligini saqlash va tilda oldinroq kirib qolgan forsiy kerak bo'lsa arabiy so'zlarni ham imkon qadar kamaytirish asosan madrasa tili forsiyda bo'lgan xalqqa tushunarsiz bo'lgan so'zlardan imkon qadar bir xalqqa tushunarli bo'lgan so'zlarni yoki bo'lmasa bitta o'zbek uchun emas butun turkiston boshqa xalqlar uchun ham turkiy xalqlar uchun bir tushunarli termin olayotganda bu inobatga olish masalasini qo'ygan edi natijada qisqa muddatda qayim ramazon fitratning o'zi va boshqa o'sha munavvar qorinning asosiy masalasi va aytdikki siyosiy terminlar lug'ati huquqiy terminlar lug'ati harbiy terminlar lug'ati kimyo terminlar lug'ati meditsina terminlar lug'ati demak harbiy terminlarni aytdik hattoki moliya terminlar lug'ati shokirjon rahimiy masalan muzeyshunoslikdagi istilohlarni turkiylashtirish masalasini ko'rgan ko'rinib turibdiki tilimizni o'sha eng chuqur o'rganib har bir imlodagi tilimizga qanchalik mos kelyapti arab imlosi lotin imlosiga o'tadigan bo'ladigan bo'lsak biz nimani yutamiz nimani yutqazamiz bu masalalar ipidan orga, ignasigacha o'rganib chiqildi ya'ni o'sha jadid taraqqiyparvarlari uchun bu nihoyatda muhim masala albatta til masalasi edi sababi tildan keyingina fan bunyodga keladi biz qaysi tilda fikrlasak qaysi tilda demak o'sha fanni tasavvurga tushunchalarni e, anglasak o'sha e, gaplashadigan tilimizga xizmat qilamiz buni jadidlar juda chuqur anglagan edi va xorijga o'qigan talabalarning ham birinchi vazifasi o'sha fanning asosiy lug'atlarini demak qaysi so'zdan olingan va bizning qaysi so'zimizga to'g'ri keladi to'g'ridan to'g'ri maqolalarga qarang germaniyada o'qiyapti bitta olmoncha so'zdan foydalanmaydi bitta latincha so'zdan foydalanmaydi bitta ruscha so'zdan foydalanmaydi sof turkiy sof o'zbek so'zida maqolalar chiqaradi biza masalan bir ikki oy bir joyda bo'ladigan bo'lsak to'rtta o'sha joyning so'zini tiqishmasak nimamiz e, ko'nglimiz kelmay qoladiku bil, bilinmay qoladi shu tildi bilishimiz o'zimizn tilimizni albatta bir nima lekin ular o'sha sohaning magistri darajasiga olimi darajasiga erishganda ham na murodiyda na sattor jabborda na e, bahoiddin aminni maqolalarida katta ma katta maqolalarda ma maryam sultonmurodovada bironta xorij so'zi yo'q ya'ni ular buni e, bir g'urur masalasi deb qaragan edi endi ikkinchi qismiga bugungi e, jadidlar e, deb atasa bo'ladimi muhtoj bunday bizlar boya birinchi endi e, so'zimizning boshidagi e, nimaga qaytamiz o'sha e, e, tajdid va islom maqolasida aytdikki har 100 yilda bir bu ular o'tgan 100 yilning odamlari bugungi 100 yilimiz o'zining jadidlarini kutayapti va bular albatta bor ham qaysidir ko'rinishda ular birlashishi ular haqiqatdan ham fidokorona shu sohalarga nima qilishi kerak kurashish kerak oqibat qanday bo'lishidan qat'iy nazar chunki faqat fidoyilargina tarixni yaratadi faqat shulargina tarixda qoladi albatta muammodan hech qachon boshimiz chiqmaydi ularning ham o'ziga yarasha muammosi bor edi masalan sattor jabbor professor bo'lgani holda toshkentda bo'lgan holda hovlisi shu yerda bo'lgan holda yotoqxonada yashadi talabalardan uzoqlashib ketmaslik uchun oilasi bilan yotoqxonaga borib olib chunki kechayu kunduz kechasi yozib kunduzi dars berib shogirdlardan uzoqlashmaslik uchun xuddi e, bir necha vaqtdan keyin uni otib tashlashni bilganday shuning uchun butun bir maktabni yaratib ketdi shuning uchun bu fidoyilik endi bugungi kunda albatta nima uchun biz o'tgan asrdagi jadidlarni o'rganamiz juda qattiq vazifa bu biz bugungi jadidlar uchun kerak bo'lsa bugungi shunday insonlar uchun dastur qilib berish uchun ularning yutuqlaridan istifoda qilish uchun ularni chuqur e, o'rgangan holatda bularga yordam berish uchun tarix tarix uchun emas tarix har doim kelajak uchun demak biz qanchalik ularni e, dardi hasratidan qanchalik ularni tarixidan xabardor bo'lishimiz bu demak e, faqat yaxshilikka xizmat qiladi